janoblar, biz qo'nishga tayyormiz. O'rindiq suyanchiqni tik holatga keltirib, stolchani yig'ib, xavfsizlik kamarlarini taqing. E'tiboringiz uchun rahmat. Дамы и господа, мы готовы к посадке. Убедитесь, что ремни безопасности застегнуты, спинка кресла в вертикальном положении, столик закрыт. Благодарю вас за внимание. Ladies and gentlemen, we're ready for landing. Make sure your seatbelts are fastened, seatback is up, tray table is locked. Thank you. Xonimlar va janoblar, samolyotimiz Andijan xalqaro aeroportiga kelib qo'ndi. Havo harorati 31 daraja issiq. Kamarlar taqilsin, tablo chirog'i o'chguniga qadar xavfsizlik kamarlari taqilgan holda o'z joyingizda turmaslikni iltimos qilamiz. Samolyot sahnida shaxsiy buyumlaringizni unutmang. Kema komandiri Artyom Bystrov va ekipaj a'zolari nomidan Uzbekistan Airways aviakompaniyasi xizmatlaridan foydalanganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. E'tiboringiz uchun rahmat, xayr, salomat bo'ling. Дамы и господа, наш самолет произвел посадку в международный аэропорт Андижан. Температура воздуха плюс 31 градус Цельсия. Просим вас не вставать со своих мест. Ремни безопасности должны быть застегнуты до выключения светового табло. Застегните ремни. Не забывайте, пожалуйста, личные вещи на борту. От имени командира Быстрова Артема и экипажа благодарю вас за то, что воспользовались услугами авиакомпании Uzbekistan Airways. Благодарю вас за внимание. До свидания. Ladies and gentlemen, our plane has just landed at Andijan International Airport. Temperature is plus 31 degrees Celsius. Please remain seated. Your seatbelts must be fastened until the seatbelt sign is turned off. Don't leave